Mening ko'zguyim. Aytginchi menga oyna, kim eng go'zal dunyoda, hammadan ham ziyoda? O malikam, sen go'zalsan dunyoda, barchadan ham ziyoda, chiroyli, dono, xushbichim, latofatli. Lekin sendan jicha chiroyli qiz borda. Ismi Oppog'oy. Shunday chiroyli qiz, hamma joy tabiiy. Senkiga o'xshab lab botoks qilinmagan. Instagramda shunday chiroyli rasmlar qo'yadi. O'zim havasim ketib, like bosib komment yozib o'tiraman. Bo'ldi, to'xta. Ko'rsat menga uni. Asfalt bo'ylab ketsammikin? Yo'q, o'zi shtraflarim ko'pgina. O'rmon bo'ylab ketaman. Alisa, yo'l ko'rsat. Поверните направо. Через поверните направо на улицу Бектимир-Юли. Поверните направо. O'ngmikin yoki chap? Chap. Вы приехали. Nima bo'ldi, bibijon? Yaxshimisiz? Menga qara. Seni opang yo'qmi mabodo? Yo'q, opam yo'q. Nima qilyapsiz, bibijon? Qo'lingiz muncha qattiq. Taxtami nima balo? Alma olib keldingizmi menga? Bu senga emas, bu Oppog'oy. Ebi, man Oppog'oy o'sha Instagramdagi. Ebi, man o'sha, ana. Hozir kelaman, hop. Ebi, bibijon. Ayni, bu yoqqa chiq. Eshitaman. Aytgan qizing xuppa-xunuk sepkillari bor, qop-qora qiz ekan-u. Unda hayotda shunaqaroq, lekin unda Xiaomi 13T telefoni bor. Agar unda rasmga tushsa, professional kamerani ham keragi yo'q. Shunda rasmga tushadi-da u. Demak, men o'sha telefondan olsam, mana shu holatimda rasmga tushsam, Miss 2023 bo'lar ekanman-da. Dunyo go'zali bo'laman. Film Yoshlar teleradiokanalida o'zbek tiliga o'girildi.